on this occasion, on behalf of UNODC, I would like to congratulate Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvand moddalar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi nomidan ichki ishlar organlari xodimlarini bayram bilan tabriklayman. Ayniqsa COVID-19 pandemiyasi paytida birinchi yordam beruvchi kuch bo'lib xizmat qilganingiz uchun katta rahmat. Shuningdek, siz bizga qonun ustuvorligi madaniyatining barqarorligini ta'minlash, barcha millatlarda har bir fuqaro farovonligini ta'minlash uchun yordam bermoqdasiz. Fuqarolar ichki ishlar organlari xodimlariga juda muhim bo'lgan paytda ko'proq ko'mak va himoyaga muhtoj bo'lganlarida yordam so'rab murojaat qilishadi. Shu tariqa ichki ishlar organlari xodimlari jinoyatchilikning kamayishi, uning oldini olinishi va himoya qilishga ham o'z hissalarini qo'shib kelmoqda. Ular shuningdek javobgarlikka tortish tizimini qonun ustuvorligi va shaffofligini yanada oshirishga yordam berib, yoqmandlik, jinoyatchilik, terrorizm va korrupsiyaning oldini olish borasidagi ishlarimizda o'z hissalarini qo'shib kelishmoqda. Ushbu o'ta og'ir davrda sizga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki siz ish faoliyatingizda eng xavfli vaziyatlarga duch kelmoqdasiz. Fursatdan foydalanib, men nafaqat ichki ishlar organlari xodimlariga, balki ularning oilalariga ham o'z minnatdorchiligimni bildirib o'tmoqchiman. Ular o'z ishlarida ko'plab xavf-xatarlar bilan yuzma-yuz to'qnashadi. Ushbu bayram kunida Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvand moddalar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasining vakolati doirasiga kiruvchi masalalar, shu jumladan giyohvand moddalarining noqonuniy savdosiga qarshi kurash, korrupsiyaning oldini olish va uni bartaraf etishni ta'minlash, terrorizmni oldini olish yo'lidagi sa'y-harakatlar uchun alohida mamnuniyat va minnatdorchilik bildirishga ijozat bergaysiz. O'zbekiston ichki ishlar idoralarining barcha xodimlarini kasbiy bayramlari bilan samimiy muborakbod etaman. Safe and a secure community in which the citizens are proud to be part of. Thank you very much.